nega uzcard borligida himoyam bor hamma narsani valyuta zaxiralari bilan bog'lash biroz noto'g'ri qo'ysangchi man ishonmayman unaqa narsalarga jumlasiga asoslangan kayfiyat hali ham bor odamlarda bizda target borku inflyatsiyani besh foizgacha tushirish naqd pulni doim nazorat qilish qiyin bo'lib kelgan o'zbek so'mi yil oxiriga borib palon so'mga qadrsizlanib ketadi deb kutsangiz va sizga o'xshab kutadiganlar bir millionta bo'lsa naqdsiz pul asosan asosiy massani tashkil etsa va naqd pul kamayib ketsa qanaqa holat bo'ladi banklar sekin sekin o'zini klassik bank funksiyasidan voz kechib boradiki odamlar hattoki bank qanaqadir fundamental bir muassasa ekanligini ham tushunishmaydi litsenziya olib nazorat ostida ishlaydigan tashkilotligini ham ko'pchilik bilmaydi qo'shnilarga qaraganda finteximiz juda ham zo'r rivojlanyapti aholini omonatlari qaytarib beriladi xohu onlayn bo'lsin xohu offlayn bo'lsin man masalan bankka juda yam kam borganman oxirgi uch yil mobaynida siz bundan <buying> o'n besh yil o'tib o'n sakkiz yil o'tib maktab ham ochasiz do'kon ham ochasiz universitet ham ochasiz hattoki desa hmm. kadr tayyorlaydigan alan joydami nima deyapsan bankmanuman <gülme> deydi deydi <gülme> <Gplane vai" Gülüyor> uzcardmiz yoki himoyamizni kayin aylanish ehtimoli bormi ko'pchilik o'zi bankni iqtisodiyotda qanaqa rol o'ynashini va o'zi qanaqa ishlashini tushunishmaydi masalan o'zim ham iqtisodiyot yo'nalishida o'qiyotgan paytimda bir bitirayotgan paytimizda to'qson foiz sakson foiz o'quvchilar studentlarimiz kursdoshlarimiz baribir birinchidan iqtisodiyot iqtisodiyot qanaqa ishlashini tushunishmagan ikkinchidan bank nima qilishini ham baribir tushunishmagan bitirib ketishgan bo'ldi nomiga um, va demak bu тем более bu sohada qayta bu sohada o'qimagan odamlar ham umuman bu narsani tushunmasligi aniq e, va man ham blogerlikka o'tib ketganimdan keyin e, texnoplov boshlanishdan beri banklar bilan ishlaganman banklarni reklama qilib kelganman depozitni reklama qilganman kreditni reklama qilganman va har safar shuni reklama qilganimda judayam ko'p odamlar riboni targ'ib qilmang harom narsani reklama qilmang deb yozib ketishadi tushuntirgan harakat qilaman odamlar bank va uning instrumentlari depozit kreditlar iqtisodiyotda aylanishini aylanishi uchun katta rol o'ynaydi agarda bundan voz kechmoqchi bo'lsak plastik kartalarni ham ishlatish kerak emas iqtisod iqtisodiyotga vообhе aralashish kerak emas pul ishlatish kerak emas deb tushuntirib bergani harakat qilaman o'shanga biza bugun siz bilan bank rostdan ham qanaqa rol o'ynashini va qanchalik hammamizani hayotimizga ulanib ketganligini tushuntirib bersa yaxshi bo'lar edi endi hamma narsani o'sha shakllangan tushunchani o'ziga yarasha sababi bor man o'ylashimcha bizni aholimizni asosiy qismida bank deganda shunaqa faqat shu kredit va depozit bilan a yani omonat bilan bog'liq tushunchani shakllanganligini o'ziga yarasha sababi bor o'sha tarixda o'sha eski tuzum ya'ni sobiq sovet tuzumiga qarasak u paytda endi hali to'lovlar o'tkazish funksiyasi hali banklarga yuklanmagan bo'lgan unaqa axborot texnologiya rivojlanmagan faqat qog'ozda bo'lgan hamma narsa banklar asosan fiнансирование bilan shug'ullangan ya'ni moliyalashtirish bilan yoki ber kassa bo'lgan сберегательный kassa hozir xalq bankiga yalingan u omonatlarni jalb qilgan faqat shu funksiyasi asosiy xalqni ongiga o'tirib qolgan funksiyasi shu bo'lganligi uchun baribir o'sha qoldiqlari deydiyu o'sha avlodni o'zi va vakillariku hozir baribir tushunmagan odamlarda shu klassik nima deydi tushuncha bor ya'ni hozir siz hozir ko'chaga taksi to'xtatib o'zbekistonni istalgan shahrida o'tirib amaki bank deganda shu tushunasiz deb so'rasangiz kredit beradigan joyda deydi yoki juda bo'lmasa omonat qo'yadigan joyda deydi yoki ikkalasini aytadi ya'ni boshqa tushunchani aytmaydi ular lekin aslida hattoki o'sha banklar va banklar faoliyati to'g'risidagi qonun asosiy qonunda ham' bankka tushunchasini tarifini o'qisangiz kredit beradigan omonat oladigan degan tushuncha keyinroq to'xtalingan bank deganda avvalambor eh, to'lovlarni amalga oshiruvchi va hisob varaqlarni yurituvchi deb aytgan ya'ni bank birinchi o'rinda mamlakatda xo'jalik yuritish subyektlarini va jismoniy shaxslarni ya'ni odamlarni hisob varaqlarini ochish va yuritish bilan shug'ullanadi va to'lovlarni o'tkazish bilan shug'ullanadi u asosiy funksiyasi mana o'sha bankka ta'rif prioritet sifatida birinchi u qo'yilgan bekorga qo'yilmagan va undan keyin omonat qabul qilib depozit qabul qilib kredit berish deyilgan va undan keyin boshqa bank operatsiyai amalga oshirish bilan shug'ullanuvchi muassasa deb ta'rif berilgan bu bekorga emas man aytmoqchimanki odamlarda shu shakllangan klassik tushuncha bu biroz noto'g'riroq to'liq noto'g'ri emas ular aytayotgan e, bank faqat kredit beradi yoki bank faqat omonat oladi degan tushuncha u faqat u yuzdan biri aslida to'g'ri hozir amaliyotda banklarni asosiy daromad manbai baribir kredit berishdan bo'layotganligi yoki asosiy resurs manbai depozitdan bo'layotganligini tushunish mumkin lekin tendensiya shu tarzda ketyaptiki banklar sekin sekin o'zini klassik bank funksiyasidan voz kechib boradi bu amaliyotdan ham ma'lum istalgan masalan Uh, in, chikish, Asala, chetil, chet elga chiqishni hammada imkoniyati yo'q kinolarni ko'rish imkoniyati bor masalan banklar bankka bog'liq bo'lgan kinolarni ko'rilsa chet el kinolarini chet elda rivojlangan iqtisodga ega bo'lgan davlatlarda banklar kredit berish yoki omonat olishdan ko'ra boshqa muhimroq ko'proq funksiyalar bilan shug'ullanadi investitsiya qildi investisiya qiladi fond birjasida o'ynaydi nima deydi mol mulk управлять qilib beradi ya'ni boshqarib beradi Uh, trastoviy operatsiya boshqalar ichida de, oh, nima deydi de, ya'ni endi de, manbalarda keltirilishicha bir 300 ga yaqin operatsiya hozir doimiy bank xizmatlari khizmatla, bo'lib kelgan kelyapti rivojlangan davlatlarda end o'zbekistonda qonunda 23 uchta ko'rsatilgan uh, lekin kengayib kengayib qo'shilib qo'shilib boryapti hozir qonunga o'zgarish ham kiritilyapti masalan oldingi qonunchiliklarda ma'lum bir operatsiyalar yo'q edi sekin sekin qo'shildi bizda ham operatsiyalar turi kengayib boryapti lekin shu fikrlarni umumlashtirgan holda aytish mumkinki banklar iqtisodiyotda faqatgina pullarni kapital bilan bog'liq ya'ni pulni olish va kerak joyga berishdan tashqari boshqa funksiyalarni ham bajaradi ya'ni iqtisodiyot masalan tasavvur qiling boya aytgandek banklar omonat olishni to'xtatib qo'yishi yoki kredit berishni to'xtatib qo'yishi ham mumkin iqtisodiyot to'xtab qolmaydi ya'ni ma'lum bir masalan dekabr oyida butun bank tizimi kredit berishni to'xtatadi noyabr oyidan ha to'xtatadi hattoki chunki kredit so'ndirish bilan shug'ullanadi yil oxiri hisobot davri yaqin uh, kreditlarni to'xtatadi yoki ayrim banklarni uh, shunday holatlar bo'ladi resurs, resursi yetmaydi kreditni vaqtliroq ham to'xtati qo'yadi qaysidir muddatlarga to'xtatib qo'yadi lekin bank to'xtab qolmaydi omonat olishni ham to'xtatib qo'yishi mumkin resurs unga bemalol bo'lsa lekin tasavvur qiling to'lovlarni o'tkazish to'xtab qolsin birorta bankda mm, masalan mm, bazasi ishlamay qolsin mm. Uh, yoki hisobvaraq ochishni to'xtatib qo'ysin bo'ldi iqtisodiyot to'xtaydi hmm, hamma bank bir kun ishlamasin butun iqtisodiyot bir kunga qancha yanim yo'qotamiz yalpi ichki mahsulotn ya'ni shuyerdan ma'lumki banklarni funksiyasi asosiy funksiyasi uh, omonat yoki depozit jalb qilib bo'sh bo'lmalarni jalb qilib keyin ularni kreditga berib o'tirish emas bu shunchaki o'sha boya aytganimdek klassik shakllangan tushuncha endi xulosani uh, yana yakunlabmoqchiman uh, banklar uh, iqtisodiyotni rivojlanishiga qarab rivojlanadi ya'ni aytishingiz mumkin xolp nimaga bizada ham kim ularni qo'lini ushlab turibdi mana fond birjasi shug'ullansin investitsiya bilan shug'ullansin yoki имущесni boshqarsin deb kimdir aytsa bizda u narsaga yetib borish uchun hali iqtisodiyot o'sha narsaga yetib borishi kerak bizda fond birjasi to'liq shakllangan bo'lishi kerak ликвидный bo'lishi kerak kapital bozori to'liq shakl rivojlangan bo'lsa banklar ham biladi qayerdan banklar uchun masalan unaqa kimdandir risk qilib omonat olib foiz riski degan narsa bor foizlar o'ynab turadi kimdandir qanaqadir risk qilib uni keyin kimgadir undan masalan misol tariqasida endi oddiy odamlar uchun tushuntirish tushunarli bo'lishi uchun kimdandir yigirma ikki foizdan omonat olyapti hmm. keyin uni u joylashtirish kerak uni kimgadir yigirma olti foizdan berish kerak yigirma sakkizdan berish kerak ho'p olishda risklar kam bo'lgani bilan berishda risklar ko'p u kredit qaytmay qolishi mumkin banklar uchun bunaqa foizli operatsiyalardan ko'ra banklarga boya aytganimdek Um, bir martalik operatsiyalardan daromad olish o'zi maqbulroq ulari o'zi ham qiziqadi masalan shuning uchun banklarimiz sekin sekin to'g'ri tendensiya sekin bo'lsada foizli mana bunaqa daromadlardan kechib sekin sekin komissionniylarga o'tyapti ko'p banklar o'sha bir martalik operatsiyalar bor to'lovlar bor o'tkazmalar bor boshqa komission daromadlarga harakat qilyapti banklar ham va hozirda mana adashmasam balki suhbat davomida bu mavzuga alohida to'xtalsak kerak eka tizim degan narsa bor eka tizim darajasiga chiqyapti banklar u faqat bir narsadan daromad olish emas qanaqadir iloji boricha haligi majoziy qilib aytganda ko'proq qamrab olish ko'proq yaylov deb qaraydigan bo'lsak masalan mijozlardan daromad olish mumkin bo'lgan joyni yaylov deb qaraydigan bo'lsak ko'proq yaylovlarni haligi kirib o'ti o'rilmagan yaylovga o'xshatsa bo'ladi ko'p unaqa joy banklar uchun ya'ni banklar o'sha joylarga kirishga harakat qilyapti borgan sari shuning uchun man o'ylaymanki bunaqa faqat foizga bog'lab nima qilish noto'g'ri foizsiz operatsiyalar ham juda ko'p boya o'ziniz ham aytdingiz plastik kartochka ochish va yuritish mobil ilovalardan to'lovlar kommunal to'lovlar hammasi bank orqali bo'ladi birorta o'zbekistonda birorta pul operatsiyalari pul mablag'lari bilan bog'liq operatsiyalar banklarsiz bo'lmaydi baribir hammasi to'lov tizimlari ham banklarga bog'liq mobil ilovalar ham boshqa mobil ilovalar ham banklarga bog'liq ayrimlari banklar <laughs> bilan qo'shilib ketyapti buni ko'pchilik bilsa ham kerak shuning uchun bu bo'yicha banklarni funksiyasi juda katta ha masalan odamlar tushunmaydiki shunchaki borib mana ostanovkada borib plastik kartadan pul to'laganda mana shu pul ham bank orqali qaysidir shu hisob raqamiga tushadi albatta odamlar mana clicklarni paymentlarni ishlatib benzinga to'lagan paytda ba'zi birlar bilmaydiki bu hammasi qanaqadir bittagina ilova orqali ketib qolayotgani yo'q bu hammasi bank tizimi va to'g'ri mana depozit va kredit bu uning faqatgina qaysidir kichkina anaqa asosiy instrumentlardan biri emas instrumentlardan o'sha şey, uch yuzdan bir qismi deyapsiz to'g'ri aytyapsiz odamlar bilmaydiki banklar orqali hattoki masalan markaziy bank inflyatsiyani ham korrektirovka qilishi mumkin odamlar o'ylaydiki shu rostdan ham bank qiladigan ishi aytganingizdek omonat olish ya'ni odamlar omonat qanaqa ishlashini ham bilmaydi aytganchu shuni tez eslatib o'tsak mana masalan bu bank siz masalan bankka o'n ming so'm qo'yyapsiz yigirma besh foizdan keyin bank manga mana shu pulni oldimi ma, manga kredit beryapti o'ttiz foizdan deylik bir yildan keyin man o'n e, ming uch yuz bo'ladimi o e, o'n uch ming bo'ladi o'n uch mingni bankka beryapman o'n e, ikki ming besh yuzini sizga qaytarib beradi besh yuz so'mini o'ziga olib qoladi e, ya'ni odamlar o'ylaydiki yaqinda mana tbc ni e, reklama qilganimizdan keyin yana qanaqadir bitta лохотронны reklama qilyapsizlar deb bittasi yozib qoldi an pulni uxlatib ketadigan joy deb yozib qoldi o'sha payt tushundimki odamlar hattoki bank qanaqadir fundamental bir muassasa ekanligini ham ham tushunishmaydi litsenziya olib nazorat ostida ishlaydigan tashkilotligini ham ko'pchilik bilmaydi bu to'g'ri masalani aytyapsiz ya'ni umuman bank tushunchasi va bankni muassasasi boya aytganingizdek bank muassasasini uni tijorat tashkiloti ekanligi yoki uni funksiyalarida juda boya aytilgandek juda ko'plab operatsiyalar yotishi uni orqasida butun boshli jamoa yoki butun boshli minglab odamlar ishlashi mumkinligi yoki katta dasturiy ta'minotlar serverlar uskunalaru boshqa narsalar borligini ko'pchilikka tushuntirish kerak bu yerda ozgina haqiqatdan oqsash bor moliyaviy savodxonlik bo'yicha masalan o'sha xabaringiz bo'lsa bilsangiz ham kerak bankomatlarni bir foiz yechilishi borasida ham ko'p shovqin bo'lgan edi bir foiz nimaga kerak buni bir foiz nimaga oladi soqa qilib yotibdi qo'pol qilib aytganda aslida uni mundoq yoyib chiqsa u bank u bankomatni qo'llab quvvatlash ya'ni o'sha yerda ushlab turishini o'ziga buni o'sha bir foizi qanchasidir ketib qoladi u katta summa qolmaydi bank uchun ham ya'ni uni shunchaki emasligini tushuntirish tushuntirish muhim va masalan boya u qaysidir to'lov nuqtasida yoki ostanновkadagi magazinda ham emas shunchaki avtobusga chiqib karta o'sha o'zidagi kartasini urganda mundoq bir sxema qilib <librame> ko'rsatilsa o'sha narsani o'zi o'sha yerda qanaqa murakkab ish ketishini u kartasidagi u kartasida turgan karta degan narsa o'zi aslida u bu shunchaki kalitga o'xshagan narsa bu o'shani tekkizish orqali o'zini hisob varaqidagi bankdagi hisob raqamidan masalan hozirgi kunda qancha ikki ming so'm bo'lsa ikki ming so'mni yechib olishga ruxsat beryapti o'sha jismoniy shaxs fuqaro bank o'sha signalni oladi bo'ldi ikki mingni yechamaman man deydida de. Ma, m ikki mingni olginda o'sha e, transport korxonasi masalan toshshahar transi tegishli nimasini hisobig'iga o'tqazib ber degan buyruqni bitta tekkizish bilan buyuryapti bankka mana o'tkazib qo'y deyapti u bo'ldi tushundim deyapti bank va ikki mingni olib o'tkazib qo'yapti tranzaksiya o'sha yerni o'zida amalga oshadi lekin uni ko'pchilik bu yerda bank ishtirok etayotganligini yoki bu yerda qanaqadir tranzaksiyalar bo'lib internet orqali narsalar o'sha sxemalar o'tayotganligini tushunmaydi shuning uchun çün... bir uh, bu albatta hammasi o'sha moliyaviy savodxonlikka borib taqaladi aslida hayotimizni hl eng mayda jarayonlarigacha kirib borgan payt <imluslar> masalan oddiy telefonga to'lash telefonga to'lash ham bu ko'pchilik o'ylaydi man kiraman end biz endi clickka misol keltiraylik yoki mayli istalgan boshqa ilovani yoki okay, paynetga borib besh ming to'lab yubordi telefoniga o'ylaydi bo'ldi telefon hisob yo'q telefon qisarrog'iga tushishi unaqa bo'lmaydi u aslida u xuddi boya aytilganidek o'zini masalan naqd pul bersa ham bu naqd pul u birinchi paynetda depozitiga tushadi masalan payneao paynet depozitidan keyin yechilib yoki paynet depozitda o'sha paytda pul turgan bo'lsa o'sha pul o'sha uh, mobil aloqa operatorini hisob raqamiga ketib mobil hisob raqamini o'sha operator o'zini shaxsiy hisob raqami bor alohida alohida nomerli o'sha yerga pul tashiydi ya'ni depozitiga pul tashlaydi bu bular ham hammasi o'sha murakkab murakkab deb balki xatodir o'sha qanaqadir jarayonlardan jarayonlar zanjiridan iborat bo'lgan bank xizmatlari ekanligini o'zi fuqarolarimiz o'zi bilib bilmay bank xizmatlaridan har kuni foydalanib yurgan bo'lishi mumkinligini ular tushunishi kerak va ba, endi boya o'zingiz uh, misol keltirdingiz foizga bog'lab qo'yish bu biroz chuqurlashib ketish deb tushunaman uh, man endi u mavzugajuda ham to'xtalishni xohlamayman ayrim <laughs> boshqa podkastlarda ham gapirilganida noto'g'ri tushunib qolingan uni uni masalan kimnidir pozitsiyasi bo'lishi mumkin yoki qaysidir jamoa yoki guruhni pozitsiyasi bo'lishi mumkin uni ham qabul qilish mumkin qabul qilamiz lekin bu darajada chuqurlashib banklarni ishlashi butun boshli bank tizimini ishlashi noto'g'ri degan qarashga kelib yoki qanaqadir bank kerak emas banklarni yopib yuborish kerak degan gaplarni ko'pchilik masalan banklarni yoibyuborish kerak banklarni yopibyuborsa davlatni yopib uorishi kerak mm -hmm. ya'ni endi davlat yopilmaydi endi men majozi qilib mm aytyapman -hmm. uh, banklar boya aytganimdek bu bir kun yopiyuborish ham emas shunchaki hattoki o'zbekistonda mana hozir o'ttiz beshta bank bo'lsa o'ttiz beshta bankdan istalgan o'rtacha birorta bankni o'rtacha o'rta, orta katta orta orta, banklarniku gapirmasa ham bo'ladi o'rtacharoq yo o'rtachadan kichikroq bo'lgan bitta bankni bir kun ishlatmay qo'ysangiz bir kun shunchaki bazasi ishlamasin juda katta zarar ko'radi iqtisodiyot uni mijozlari pullarini chiqar olmaydi uni mijozlariga pullar tushmaydi uni boshqa operatsiyalarqotib qoladi qotadi hech davlatni qo davlatni bitta joyida bu xuddi juda zo'r misol bo'ldi butun qoningiz yaxshi bo'lgani bilan bitta tromb odamni insulti yoki o'sha infarktga sabab bo'lishi mumkin xuddi shunaqa bitta joyda to'xtab qolganday bo'ladida kichkina bo'lsa ham bu organizmni ishdan chiqaradi shuning uchun davlat bir organizm desa iqtisodiyot va uning ichida aylanadigan pul bu davlatning qoni qoni to'ppa to'g'ri va tomirlar o'zi bank tizimimasha tomirlar yuradi ya'ni pul pulni harakatini banklar ta'minlab beradi tomirlar 'shuning uchun buni to'g'ri tushunib va iqtisodiyotni anglashga bo'lgan harakat deyish mumkin agar to'g'ri tushungan odam bo'lsa o'sha hissiyotga berilmasdan man iltimos qilgan bo'lardim juda ko'p suhbatlar bo'ladi masalan moliyaviy savodxonlik suhbatlari bo'lib qoladi ko'chalarda gaplashamiz man tushunishim bo'yicha hozir markaziy bankni o'zi ham endi o'zini tegishli portallari orqali yoki hududlarga chiqib ham mana suhbatlar qilishyapti moliyaviy savodxonlik bo'yicha doim endi harakat qilamiz odamlarga to'g'ri tushuntirishga ya'ni to'g'ri bu bank tizimi murakkab operatsiyalar bo'lgani bilan o'sha oddiy operatsiyalarni hammasini sizlar qilasizlar to'g'ri qanaqadir bir akkreditivlar yoki bir murakkab sxemali sikh operatsiyalar bor ularni katta -tok katta korxonalar qiladi lekin asosiy hamma chakana operatsiyalarni baribir fuqarolar qiladi fuqarolar amalga oshiradi shuning uchun fuqarolar sizlar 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 bunaqa pozitsiyada bo'lib yoki ishonchsizlik bildirib boya aytganingizdek laxatron kerak kerak yo'q degan tushunchalar bilan u shunchaki gap o'zi aslida shunchaki gap bu narsa bilan nimadir rivojlanib ham qolmaydi yoki nimadir to'xtab ham qolmaydi lekin moliyaviy savodxonlikka harakat qilinsa uni odamni o'ziga yaxshi ya'ni asosiy kartinani ko'radi ko'rib ko'proq qismatdan foydalanadi masalan tushungan odam bank xizmatlarini ko'proq anglagan odam bank xizmatlarini uncha tushunmaydigan odam bank qanaqa ishlashini tushunmaydigan odamga nisbatan qulayroq usulda foydalana oladi banklardan luboy to'lovdar masalan qo'pol qilib aytganda nimadir bo'lib to'lov qilish kerak nimadir tizim ishlamadi u biladi tizim bitta emas boshqa tizimlar bor yana qanaqadir usullari bor tezroq boshqa usuldan foydalanib ketish mumkin yoki qanaqadir yana yoki birdaniga qarz pul kerak bo'lib qoldi biladi onlayn kredit olish mumkin qaysi banklar beryapti skoring nimaligini biladi kredit tarixi nimaligini biladi ya'ni bu mavzuga yana to'xtalsak kerak lekin umuman olganda bank tizimini o'sha elementar asosiy tushunchalarni bilgan bank qanaqa ishlashini bilgan insonga moliya va bank nimasida olamida qiyinchilik bo'lmaydi hmm. keyin mana odamlar masalan agarda moliyaviy savodxonlik oshsa tushunishadiki pulni matras tagida saqlab o'tirishsa ular mana shu aytgan davlat qonini organizmdan saqlab ushlab turgan saqlab turgan bo'ladi masalan adashmasam ruzvelt iqtisodiyotni ko'tarish uchun bir payt odamlarni pulni bank qo'yinglar deb ko'niktirgan odamlar banklarga o'sha depozitlarga pulni qo'yish boshlagandan keyin pul aylanishni boshlagan iqtisodiyotga iqtisod rostdan ham ijobiy ta'sir ko'rsatgan bu narsa va odamlar masalan shu bilan birgalikda bilmaydiki o'sha depozit bilan kredit instrumenti nafaqat kimgadir pulni oshirgani va kimgadir pulni olgani yordam beradi bu hattoki markaziy bank tarafidan inflyatsiyani kontrol qilgani va pul massasini kontrol qilgani yordam beradi o'zi markaziy bank mavzusi alohida chunki har safar qayerda ishlaysan deb so'rashgan markaziy bank desam man bumi deyishadi manga u o'zi hozir <laughs> gapingizga qo'shimcha o'zi banklar mana yashirin iqtisodiyot degan tushuncha bor теневая ekonomika deydi shuni kamaytirishda işte, eng muhim funksiyani bajaradigan muassasalardan biri hisoblanadi aslida ya'ni boya siz aytganingizdek odamlar ko'proq banklarga ishonsa ko'proq o'zini operatsiyalarini banklar orqali amalga oshirsa shunchalik soyadagi iqtisodiyotni o'sha yashirin iqtisodiyotni ulushi kamayib boradi shuning uchun наличhka qancha и наличка kamroq bo'lishi kerak doim bizda endi bu gap yana hozir ko'pchilikni ichida norozilikni uyg'otishi mumkin lekin u kimlardir hattoki pulingizni kartada saqlamang naqd saqlang degan gaplar mm -hmm. bo'ldi biroz trendda bo'ldi qiziq bo'ldi lekin aslida mana bir nechta rivojlangan davlatda hattoki hozir qo'shni davlatlarda ham shu narsaga mana kecha qozog'istonda ham shu narsa bo'ldi deyishdi endi naqd ishlatish naqdsiz ishlatishga qaraganda qimmatroqqa tushishga boshlaydi odamlar ya'ni bu endi ko'p boshqa davlatlarda bor masalan siz naqd to'lasangiz qimmatroq naqtsiz to'lasangiz arzonroq o'zi mana bankomatli bir foiz olishi ham aslida nafaqat bankomatni saqlab turish uchun kerak hattoki mana odamlar naqd pul chiqaradiku bankomatdan naqd pul chiqarish uchun motivatsiya kamroq bo'lishi uchun kichkina foiz bu boshlang'ich урвен boshlang'ich boshlangic daraja hattoki endi mamlakat agar iqtisodiyoti ko'tarsa ya'ni odamlar shu narsani qabul qila olsa endi bu albatta bosqichma bosqich bo'lsa kerak qaysidir bo'g'inlarda naqdsizni arzonroq qilib qo'yish mumkin ya'ni hmm. naqdga qaraganda hattoki biz juda katta pul uh, to, to'lovlar o'tadigan masalan chakana katta to'lovlar o'tadigan joylar bor o'sha yerga masalan uh, qaysidir ma'noda keshbek deydi de. masalan kartadan to'lang Mas, endi ah, bu bu bor bu bor o'zi aslida to'lov ilovalarida bu narsa bor hozir masalan masalan zapravkaga kirib klikdan yoki boshqa ilovadan to'lasangiz ilovani o'zbek o'zi keshbek beradi yoki boshqa ilovalar ham hozir kattaroq keshbeklarni ham o'sha yetkazib beruvchilar bilan kelishib yo'lga qo'yyapti ya'ni ilovadan to'lasa keshbek berilishi naqd to'lasa hech qanaqa keshbek hech kim bermaydi shunchaki kassirga beradi o'sha masalan magazinda yoki restoranda chiqib ketaveradi shuni shu tizimdi <muchim> agar iqtisodiyot ko'proq rivojlantirib oxirigacha olib bora olsa odamlarni naqddan voz kechtirib naqdsizga ko'proq o'rgatsa bu iqtisodiyotni rivojlanishiga yana ham ko'proq turtki bo'ladi mm -hmm. va soyadagi iqtisodiyot borgan sari kamayib borgan bo'lardi mm -hmm. shunaqa mavzudan mm tashqari -hmm. tomoshabinlarga murojaat agarda sigma podkast proyektini qo'llab quvvatlamoqchi bo'lib homiylik qilmoqchi bo'lsangiz video ostidagi telefon raqamga murojaat qilsangiz bo'ladi yoki telegram profilimizni ham qoldirib ketganmiz markaziy bankda mana bunaqa instrument bor valyutani bozorga tashlab inflyatsiyani balans qilgani anaqa kamaytirgani ya'ni ushlab turgani harakat qilishadi buni boshida tushuntirib kerak shekilli qanaqa ishlaydi mana oddiy bozor qoidasi bor tasavvur qilinglar mana bu so'm Uh, mana bu dollar agarda dollarga talab oshsa narxi ham oshadi ya'ni odamlar dollar ko'p talab qilyaptimi ko'p sotyaptimi demak narxi oshishni boshlaydi so'mni narxi uh, pasayadi а uh, bir dollar o'n bir ming so'm emas o'n ikki ming so'm bo'lib qolgan o'sha payt shu uh, payt markaziy bank nima qiladi o'zida uh, bor valлyютный zapaslarni ya'ni valyutani bozorga tashaydi sun'iy ko'rinishda uh, mana dollar ham sotilyapti dollar ham bermiz talabini tushiryapmiz deb sun'iy ko'rinish qiladida shu deb so'mni inflyatsiyasini ushlab turadi mana shu narsa bo'lgandan keyin adashmasam ancha ko'p vaqt o'tmadi mana yaqinda anaqa yuridik shaxslar uchun konvertatsiyani anai yetti kun ko'riladi xullas qiyinlashtiradi oddiy gap so'z bilan aytadigan bo'lsam degn gap chiqundiku keyin отмеnа qilib yuborishdi shu narsani o'zim tushunturibman nega unaqa bo'lganligini ya'ni valyuta kam qolyapti davlatda saldo minusavoy bo'lyapti ya'ni biza judayam ko'p import qilyapmiz valyutani chiqarib juda judayam kam eksport qilib kamroq valyutani olib kelyapmiz ya'ni valyuta tashqariga chiqib ketyapti va mana shu inflyatsiyani ushlab turish uchun instrument ham kamayyapti shu payt o'ylanib qoldim ha mana shunaqa holat ha tushunyapman nega yuridik shaxslar uchun shu konvertatsiyani qiyinlashtirib qo'yishmoqchi mana shu valyuta chiqib ketmasligi uchun lekin bu noqulay bu iqtisodiyotni sekinlashtiradi aborotini nima qilish kerak shu payt shu qanaqa qanaqa instrument qo'llash kerakki hamma qoniqarli bo'lishi uchun bu yaqinda bo'lgan jarayonlarda endi turli xil qarashlar bo'ldi avval o'sha aytganingizdek yuridik shaxslarning valyuta sotib olishiga doir cheklovlar bo'ldi ya'ni faqat asosiy hisob varaqa bor bankdan almashtirsin deyishdi keyin endi bu yerda tushunishim bo'yicha hamma narsani valyuta bilan bog'lab ya'ni valyuta zaxiralari bilan bog'lash biroz noto'g'ri bu yerda valyuta zaxiralardan tashqari boshqa sabablar bo'lgan ya'ni bu cheklovlarni markaziy bankni qo'llamoqchi bo'lganiga endi hozir qo'llamadi qo'llab turib ertasi kuni bekor qilishdi bu yerda to'lovlar bilan bog'liq to'lovlar xalqaro to'lovlar bilan ya'ni o'sha eksport import operatsiyalari bilan bog'liq to'lovlarda ya'ni kapital harakati deydi o'sha dollarni harakatida ko'pchilikni xabari bor bilsangiz ham kerak o'sha sanksiya санкционный spisk deydi sanksiyaga kiritilgan davlatlar sanksiyaga kiritilgan korxonalar odamlar ro'yxatlari bor o'sha ro'yxatga doir o, subyektlar bilan operatsiyalarni ko'rib turishda e, ko'rishda qiyinchiliklar paydo bo'lishni boshladi ya'ni nazorat funksiyasini e, oson emas qiyin qilib qo'ydi bu nima bu jarayon shuning uchun va uh, bu hamma bankda bo'lmagan o'zi aslida endi markaziy bank o'zi ham tushuntirish berdi adashmasam o'sha sakkizta bankda shunaqa holatlar bo'lishni boshlagan ya'ni ikkilamchi ochib turib asosiy emas ikkilamchidan konvertatsiya qilib turib pulni chiqarib uh, yovegan отчет uyo asosiy beradi asosiy uni ko'rmagan shu tarzda uh, biroz uh, tizgin nazorat tizgimni yani markaziy bank asosiy vazifasi baribir prudensial nazorat deydi ya'ni soddaroq qilib aytgan shunchaki uh, nima deydi ko'rib turish kerak banklar qonuniy ishlayaptimi chunki banklar baribir unda odamlarni puli turadi odamlarni puli saqlanadi odamlar boya aytganimdek bitta bankki yorilishi ya'ni katta e, muammoga olib kelishi mumkin shuning uchun e, markaziy bank qarab turadi bunga shuning uchun valyuta operatsiyalari nazorat qilishga harakat qiladi hmm. boyagi harakati ham bu ko'proq nazorat funksiyalari bilan bog'liq bu mamlakatni valyuta zaxirasi bilan kamayib ketganligi bilan bog'lab qo'yishdi endi ko'p joyda shunaqa bo'ldi valyutalarimiz mana tugab qolyapti shuning uchun eski davrga qaytamiz endi bo'ldi cheklanib qolibdi endi oldingidek konvertatsiya yopilar ekan degan narsaga borishdi u yerda baribir biroz noto'g'ri bo'ldi bu gaplar mana ertasi kuni keyin ochilib ketdi mana hozir ham konvertatsiya bo'yicha alohida qiyin cheklovlar bo'lganligi to'g'risida biz xabarlar olmayapmiz shuning uchun buni boya aytganingizdek valyuta valyuta ha valyuta zaxiralarimiz kamayish tendensiyasiga ega bo'ldi oxirgi oylarda ko'p muttasil kamayish mana adashmasam besh oydan beri kamayish kuzatilyaptiyu lekin bu u ko'proq mamlakatni o'sha eksport salohiyati bilan yoki chet o'sha pul o'tkazmalari bilan chet eldan keladigan va boshqa bir nechta omillari bilan bog'liq holda yuz beryaptida bu buni qanaqadir birdaniga bit, shunchaki bitta narsani cheklab qo'yish bilan uh, valyutani chiqib ketishini cheklab qo'yish bilan uni valyuta to'lov balansini joyiga keltirib bo'lmaydi u eksport import operatsiyalari import operatsiyalari ham bu uh, tabiiy iqtisodiy jarayon ya'ni <coughs> siz masalan u nima deydi ehtiyoj uh, bilan bog'liq narsalar masalan u asbob uskuna keladimi oziq ovqat keladimi boshqa import boshqa narsalar import qilinadimi hamasi aholini umuman mamlakatni iqtisodiyotini tabiiy rivojlanish jarayoni bilan bog'liq shuning uchun importni to'xtatib qo'yib butunlay to'xtab yoki qiyinlashtirib qo'yib u qanaqadir uh, muddatga bo'lishi mumkin keyin yana uh, gazak olib yana ham yomon oqibatlarga olib boradi shuning uchun mani o'ylashimcha davlat bu narsaga qaytib bormaydi konvertatsiyani yopib qo'yib va shunchaki boya aytilganidek nazorat funksiyalari bilan bog'liq bo'ldi bu narsa o'zi mana odamlar uh, o'ylaydiki uh, bu valyutani chiqib ketishi bu bitta parametr uh, ikkinchi parametr masalan mana bizda target borku inflyatsiyani besh foizgacha tushirish shu inflyatsiya o'zi borligincha judayam ko'p odamlar yomon deb o'ylaydi ya'ni inflyatsiya umuman yomon narsa deb o'ylashadi ahamiyat bergan hmm. bo'lsangiz uh, ko'p odamlar bilmaydiki inflyatsiya bo'lmasa ikki uch foizda ushlanmasa iqtisodiyotni o'zi ham rivojlanmaydi va umuman ish joylari yo'qolib ketishi mumkin ya'ni juda uh, judayam bitta zo'r tushuntirish bo'lgan uh, in institutda o'qituvchimiz juda uh, judayam zo'r tushuntirib berganlar uh, <coughs> inflatsiya bu narxlarni oshishi uh, agarda inflyatsiya bo'lmasa narxlar oshmaydi va masalan man ishlab chiqaruvchiman mani zavodim bor man nimadir sotaman qo'limda o'nta odam ishlaydi agarda inflyatsiyani o'rniga deflatsiya boshlansa ya'ni narxlar tushishni boshlasa man birdaniga sotayotgan narsalarimni narxi tushishni boshlaydi manda biznes qilgan motivatsiya yo'qoladi sekin sekin odamlarni bo'shatishni boshlayman u odamlar oylik olmaydi va birdaniga minusga kirib ketishni boshlaydi hamma narsa shunga agarda inflyatsiya ozgina bo'lib tursa ishlab chiqaruvchi sekin sekin narxlarni oshiradi narxlarni oshirgandan keyin ko'proq odamlarni ishga oladi va ko'proq odamlarga oylik bera oladigan bo'ladi mana shunaqa deb tushuntirib berganlar o'shanda miyamiz ochilib ketgan studentlarni fu deganmiz inflyatsiya yaxshi narsa ekan deb o'ylaganmiz va lekin mana besh foizgacha tushirishmoqchi sizni fikringiz bo'yicha o'zi inflyatsiya qanaqa qilinib qanaqa instrumentlar orqali nima qilib tushiriladi va tushirilishi kerak nazariya bo'yicha va amalda oshirilayotgan usullar bo'yicha inflyatsiya aslida endi rivojlanayotgan iqtisodiyotlar uchun tabiiy jarayon va iqtisodiyotni rivojlanish darajasi kuchaygan sari inflyatsiya pasayib boradi ya'ni hozir masalan to'g'ri yana kimdir aytishi mumkin nimaga yarim foizli inflyatsiya bor joylar bor yoki inflyatsiya deyarli bo'lmayotgan davlatlar ham mana yuribdiku ular o'sha iqtisodiyoti rivojlangan davlatlar bo'lib ularda inflyatsiya to'xtaganligi yoki juda minimal miqdorda bo'lishi bular uchun u tabiiy jarayonga aylanib bo'lgan ular uchun boya aytilganidek endi hozir keltirgan misolga qarshi bo'lib qolmasin degan ma'noda aytyapman ularda stimul boshqa nimada ketadi narx stimuli roli narx stimul rolini o'ynamaydi endi inflatsiyani bizda targetlash deydi ko'pchilik targetlash so'zini eshitgan lekin bilmasa kerak targetlash degani ya'ni markaziy bankni o'zi inflyatsiyani maqsadli ko'rsatkichini o'zi belgilab o'zi javob beradi va shunga o'zi harakat qiladi bizda mana aytilganidek besh foizlik maqsad qo'yilgan o'shanga harakat qilinyapti buning uchun bir nechta metodlar bor u yerda chora tadbirlar dasturi bor e, markaziy bank to'g'ridan to'g'ri instrumentlarmi yoki bilvosita instrumentlar orqalimi o'shanga erishishga harakat qiladi endi biz odamlarimiz ko'rib yurgan narsalarni ularga misol keltiraman e, markaziy bank e, narx navoni ko'pchilik sezdimi sezmadimi e, masalan ijtimoiy tarmoqda ko'rgan ham bo'lsanglar kerak e, diqqat bilan kuzatishni boshlagan ya'ni e, narx navoni Uh, dinamikasini ya'ni mavsumiy bo'ladimi u qanaqadir omillarga bog'liq bo'ladimi uh, diqqatlik bilan kuzatib boradi bu birinchi nimasi va shunga qarab o'zini uh, siyosatini pul kredit siyosatini to'g'irilaydi ikkinchi kuz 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 kuzatilayotgan narsa markaziy bank aholini va uh, tadbirkorlarni ya'ni firmalarni o'sha xo'jalik yurituvchi subyektlarni inflyatsion kutilmalarini or, o'rganishni boshlagan har chorakda hmm. balki kimlardir ko'rgandir qanchaga hmm, hmm. oshadi qancha oshadi nima deb o'ylaysiz so'mni qadri nima bo'ladi keyingi chorakda yoki yil oxirigacha nima bo'ladi bir nechta savollar bor davriy savollar davrlarga moslangan kuzatadi markaziy bank qani nima nimani kutyapti chunki kutilmalarga ham bog'liq o'zi inflyatsiya ya'ni siz o'zbek so'mi yil oxiriga borib falon so'mga qadrsizlanib ketadi deb kutsangiz va sizga o'xshab kutadiganlar bir millionta bo'lsa demak boshqacharoq bo'ladi pulni nimasi o'shanga qarab ish qiladia bir million ya'ni so'mini dollar qilib qo'yadi pulni qadri tushib ketadi deb o'ylab yoki boshqa narsa olib qo'yadi yoki so'm ya'ni pulni qadrsizlanishiga doir, doir kutilmalarni markaziy bank o'rganyapti o'rganib boryapti bu yana bitta bu endi boya aytilganidek tahlil funksiyalari markaziy bank ikkinchisi yana bir uchinchisi deganim o'sha iste'mol kayfiyatini o'rganadi iste'mol qilinayotgan asosiy nimalarni tovarlarni narxlarini nazorat qiladi nazorat qiladi emas ko'radi ya'ni statistika berib borayotgan ma'lumotlardan foydalanadi o'zi ma'lumotlarini o'zi olgan ma'lumotlardan foydalanib kuzatib boradi va shunga yarasha markaziy bank boya aytilganidek endi oddiy odamlar uchun tushunarliroq qilib aytadigan bo'lsak baribir iqtisodiyotdagi pul massasini nazorat qiluvchi asosiy organ markaziy bank ya'ni Mm -hmm. u markaziy bank xohlasa o'sha uh, vakolat doirasida vakolat yetguncha istalgancha nazorat qilishi mumkin istalgancha boshqara oladi istalgancha deganda de, ya'ni uh, vakolat yet, yetadigan yet, doirada o'zini uh, operatsiyalari yordamida masalan ko'ryapti pulga talab oshib ketyapti hamma kredit olishni boshladi demak deydi stavkani oshirish mumkin yoki ko'rish nimanidir ko'rib boya aytganingizdek valyutaga bo'lgan talab yoki taklifga qarab yana qanaqadir kursni uh, фиксированный qilmasa ham kursga doir o'sha boya aytilgandek intervensiya deydi valyutaga doir operatsiyalarni amalga oshirishni boshlaydi ya'ni valyutani sotishni boshlaydi nimalarga banklarga berishni boshlaydi mm -hmm. yoki qanaqadir sotib olish mumkin yoki qimmatli qog'ozlar chiqarishi bor boshqa bir nechta operatsiyalar markaziy bankni instrumenti juda ko'p bu nazariyada ham ko'p amaliyotda ham ko'p instrumentlari orqali mamlakatdagi pul massasini nazorat qiladi va mamlakatdagi pul massasi va pul aylanish tezligi inflyatsiyani darajasini belgilovchi asosiy omillardan bittasi endi asosiy omillardan bittasi boshqa omillari ham bor shuni birinchi o'rinda shuni harakat qiladi shuni to'g'irlashga ya'ni pul aylanish tezligini tezlashtirib pul naqd pul massasini kamaytirish umuman umuman olganda pul massasini ham kamaytirish kerak o'zi aslida pul massasini ko'payib borayotganligi inflyatsiyaga olib boradi klassik nimada shunaqa tushuncha bor pul massasini har qanday yoshishi baribir inflatsiyaga olib boradi shuning uchun markaziy bank intiladi pul massasini oshirmaslikka o'sha pul kredit siyosati vositalari yordamida cheklashga endi hozir bir necha yillardan beri markaziy bank qattiq pul kredit siyosatini to'xtatgan endi kimlardir eslasa kerak o'zingiz ham eslasangiz kerak o'sha naqd pulni juda qattiq siqib qo'ygan edi bir neha o'sha o'n besh foiz yigirma foizgaga chiqib ketgan valyuta siqilgan edi ya'ni pul moliya bank tizimi liberallashmagan paytda qattiq pul kirish siyosati orqali harakat qilardi inflyatsiyani ushlashga lekin buni ikkinchi tarafi bor bu boya aytganimdek yashirin iqtisodiyotda kuchayib ketishiga olib kelgan shuning uchun markaziy bank bu narsani tushungan va hozir qo'yib bergan ya'ni xohlagan odam naqdda ishlatsin bankomatdan yechib ol xo'jaliki subyektlar ham bemalol naqd pul olyapti hisob raqadan va xohlagan odam naqdsiz ishlatsin ya'ni bu narsa qo'yib berilgan yani, valyuta bo'yicha ham erkinliklar bor va lekin markaziy bank bu degani tashlab qo'ydi bo'ldi o'zini holiga tashlab qo'ydi degani emas kerak joyda kerak funksiyalarni markaziy bank amalga oshira oladi va o'ylaymanki qaysidir nuqtalarda biz buni ko'ramiz endi qaysidir elementlarni balki ko'rayotgandirmiz lekin sekin sekin o'sha agar markaziy bank shu narsaga olib borsa vaziyat iqtisod moliya bozoridagi bank bozoridagi vaziyat shunga olib borsa o'sha besh foizli targetga erishish uchun boshqa instrumentlardan foydalanishi mumkin mana shuncha markaziy bank funksiyalari haqida gapirdik lekin afsuski odamlar masalan markaziy bank o'zi qanaqa funksiyani bajarishini ham tushunishmaydi ya'ni двух уровнев ya'ni ikkita ikkita urovенli bank sistemasi borligini odamlar masalan bilmaydi markaziy bank сразу tushuntirib o'tib ketishim uchun markaziy bank bu shu boshqa yuridik shaxslar bilan asosan banklar bilan ishlaydigan bitta katta bank ya'ni u shaxsiy banklarga pulni tarqatadi markaziy bank boshqa banklarga kredit beradi o'sha pul ko'rinishida keyin an ana shu shaxsiy banklar shaxs jismoniy shaxslarga ya'ni bizlaga shu kreditni tarqatadi boshqacha qilib tushuntiradigan bo'lsam masalan mana noto'g'ri aytadigan bo'lsam to'g'irlab borsiz markaziy bank aytaylik o'n to'rt o'n beshmidi stavka refinanиo'n to'rt foiz markaziy bank masalan tam oddiy bank shaxsiy bankka o'n to'rt foizdan pul beradi u bank keyin tam yigirma o'ttiz foizdan o'ttiz foizdan jismoniy shaxsga o'sha pulni beradi keyin jismoniy shaxs o'sha pulni qaytarib berganda bu bank ham markaziy bankka bu narsani qaytarib berishi kerak bo'ladi va pul massasi bu yerda сразу pul massasini qanaqa funksiya o'ynashini eslatib o'tib ketish kerak odamlar tushunmaydiki nega pul massasi massas ko'paysa inflyatsiya oshadi odamlar ba'zida mana bunaqa qilib tushuntirib bergan harakat qilaman yalpi ichki mahsulot bor ya'ni o'zbekistonni ichida ishlab chiqarilgan tovarlar va xizmatlarni narxi hisoblanganda yalpi ichki mahsulot chiqadi va mana shu narx qandaydir pul massasiga teng bo'lishi kerak tasavvur qilinglar mana bu yalpi ichki mahsulot mana bu unga teng pul massasi ya'ni naqd pul agarda mana shu naqd pul ko'payishni boshlasa narx o'sha o'sha qolib ketaveradi lekin mana bu ko'paygan pulni qadri pasayib ketadi chunki mana shu massa baribir mana shu narxga teng bo'lishi kerak bo'ladi uh, shuning uchun pul massasi ko'paysa inflyatsiya oshadi ya'ni qadrlan qadr, qadrlanisiz qadrsizlanib ketadi pul uh, va mana shu pul ko'payib ketganda davlatda uh, kreditlar orqali ya'ni davlat kredit beradiku beradi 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 odamlarni orasida pul ko'payib ketadi mana shu pulni yig'ib olish uchun uh, birinchidan depozitlarni sharoitlari yaxshilanadi odamlar bankka puli berib yborishi uchun ikkinchidan kreditlarni sharoitlari yomonlashadi ya'ni qattimlashadi foizlari odamlar kredit kamroq olishi uchun to'g'rimi adashib ketmadimi yo'q to'g'ri aytdim va shu yerda savolim bor agarda masalan pul massasini ya'ni naqd pulni davlatni kamaytirib tashlasada masalan Na, e, naqdsiz pul asosan asosiy massani tashkil etsa va naqd pul kamayib ketsa qanaqa holat bo'ladi bu bizni ko'rayotganlarni tushuntirish uchun soddaroq tarzda hmm. berdingiz deb tasavvur qilaman va javobni shu tarzda berishga harakat qilaman o'zi aslid pul massalarini o'zi asli bu bu ham murakkab masalan naqd pul bor hisob raqamlaridagi pul bor hisob raqamlaridagi puldan tashqari Uh, uni talab qilib olinguncha bo'lsa bo'ladi keyin uni muddatda turadigan pullar bor unga bo'lib turmaymiz va umumiy qilib tushuntiraman iqtisodiyotdagi uh, uh, pulni massasi o'zi umumiy tushuncha va pul massasini deganda naqd pul va naqdsiz pulni deb ajratmasdan umumiy qarash kerak o'zi aslida ya'ni pul massasini oshib ketmasligiga harakat qilinadi deganda umumiy pul massasi haqida gap ge ketadi uh, baribir birinchi birlamchi maqsad sifatida markaziy bank pul massasini oshirib oshiribormalik ya'ni uni nazorat qilib turishga harakat qiladi boya aytilganidek o'sha mamlakatda ishlab chiqarilgan tovar va xizmatlar darajasida teng bo'lishi kerak degan tushuncha borku ya'ni har bir ishlab chiqarilgan tovar yoki xizmat pul bilan ta'minlangan bo'lishi kerak bu pul naqd bo'ladimi yoki naqdsiz bo'ladimi farqi yo'q ya'ni pul massasi o'shanga mutanosib bo'lishi kerak endi naqdsizdan naqd naqddan naqdsizga o'tib ketsa bu agar pul massasi ortmagan tarzda o'tsa masalan mamlakatda masalan bir trillion so'mlik tovar va xizmatlarga mm. mos ravishda işte, bir trillion so'mlik pul massasi bo'lishi kerak bo'lsayu masalan ikki ming yigirma ikkinchi yil uch yuz million naqdsiz bo'ldi yetti yuz uch yuz milliard naqdsiz yetti yuz milliard naqd bo'ldi keyingi yil shu yetti yuz kamaydida yetti yuz to'rt yuzga tushib qoldi ya'ni naqd qismi to'rt yuzga tushib qoldi naqdsiz qismi oshib ketdi lekin baribir odamlarni o'sha shu pul massasi turibdi ya'ni iqtisodiyotda bor bu pul massasi faqat shunchaki ko'rinishini o'zgartirdi ya'ni m birdan m nolga o'tdi yoki m noldan m birga o'tdi deyiladida ya'ni m nol naqd bo'lsa m birga o'tdi u umumiy pul massasini ichida turibdi baribir lekin shunchaki naqdsiz ko'rinishga o'tganligi bu naqdni qisqartirgan qisqarganligi uchun foyda keltiradi xolos ya'ni um, pul massasi uh, masalan shartli qilib tushuntiradigan bo'lsak boya aytganimdek naqd pulni doim nazorat qilish qiyin bo'lib kelgan mm -hmm. uni prognoz qilib bo'lmaydi mm -hmm. istalgan uh, momentda istalgan davrda uh, masalan man cho'ntagimda uh, masalan o'n um, million pulim bor uh, sizga berdim siz uni olib borib uyga qo'yib qo'ydingiz yostiqni tagiga yoki masalan cho'ntagim uh, emas kartamda deylik kartamda turgan paytda markaziy bank uni markaziy bank emas umuman iqtisodiyotni uh, egasi davlat uni biladi shu falonchi jismoniy shaxsni o'n um, million plastik kartochasida yoki o'n um, million omonatida puli bor ya'ni сбережения deydi ruschasiga ya'ni jamg'armasi bor deydi va shunga qarab pul massasiga o'sha pulni qo'shadi naqd pulga o'tgandan keyin bu narsa naqd pul qaysi ko'rinishga borganligi va qaysi ko'rinishda qaysi funksiyani bajarayotganligini na, nazorat qil olmaydi davlat masalan u borib uh, ya'ni sandiqda сбережения bo'lib turibdimi yoki u qaysidir qismi dollar bo'lgan bo'lsa uni dollarga aylan boshlash hisobotlaridan qidirishga to'g'ri keladi yoki u yonib ketdimi masalan qo'pol qilib aytganda bo'lishi mumkin u kir moshinaga tiqilib ketdi mm -hmm. yo'q yo'q bo'lib mm -hmm. ketdi ya'ni u muomaladan chiqqanligini bilish uchun ham bir qancha muddat ketadi bank markazy bank uchun va u qo'shimcha pul emissiya qilish uchun ya'ni o'rnini to'ldirish uchun shuning uchun naqd pulni uh, inflyatsiyani boshqarishdaga xalaqit berish funksiyasi ko'proq ya'ni naqd pul doim inflatsiyani boshqarishga xalaqit beradi masalan uzr gapingiz bo'ldimi ya'ni uh, nima deydi um, qabul qilingan o'zini o'sha me'yorlari bor miqdorlar naqd pul umuman iqtisodiyotga kerak emas naqd pul qutulish kerak butunlay degan narsa o'tish davri iqtisodiyotiga to'g'ri kelmaydi aslida naqd pul bo'lishi kerak kesh doim bo'lishi kerak chunki u risklarni ham oldini oladi masalan tasavvur qiling mamlakatda baza ishlamay qoldi butunlay so, blackout bo'lib qoldi to'g'ri elektr yo'q nima qilasiz qayerdandir narsa sotib olishingiz kerak baribir kelishingiz kerak bo'lib magazinga chiqib olib kelas shuning uchun naqddan qutulish kerak degan narsa mutlaq haqiqat emas naqd baribir bo'ladi iqtisodiyotda bo'ladi lekin naqdni ulushini maksimal darajada kamaytirib kerak lekin masalan moshinaga pul yig'yapsizmi siz uni sandiqda o'n million besh million tashlab qo'yib yig'ib haligi kinoda uh, bo'ladiku o'sha yoki paypoqlarni ichiga tiqib qo'yib yoq yostiqtagdi saqlash bu уже klassik nimada qolib ketganda uni boya boshida aytilganidek bankka qo'yish yoki qanaqadir bank hisobarag'ida saqlash juda bo'lmaganda pulni uh, jamg'arish funksiyasini bajaruvchi boshqa nimalar bor masalan oltin quymalar bor borib sotib olsa bo'ladi yoki valyuta bor qatiq o'sha nima valyuta xorijiy valyuta bor xorj valyuta saqash boya aytigan qattiq valyuta saqlash bo'ladi oltinda oltin quymalarga tangalar chiqdi hozir masalan ya'ni shu ko'rinishda saqlash naqddan voz kechishga yordam beradi shuning uchun jamg'ar bu oxirgi nima endi qisqaroq qilishga harakat qilaman jamg'arma uh, pulni jamg'arish funksiyasi aslida uh, to'g'ri bu uh, jamg'aruvchi uchun foyda bo'lsa ham birorta maqsadni ko'zlash uchun bo'lsa ham lekin u doim pulni aylanish tezligini kamaytiradi birinchidan va ikkinchidan bu doim e, nima deydi de? aytilganidek iqtisodiyotda inflyatsiyani ayniqsa naqd shaklda jamg'arish banklardan bekitgan holda ya'ni banklarga olib bormagan holda jamg'arish doim o'sha e, inflyatsiyani nazorat qilishga boya aytganimdek xalaqit beruvchi jarayon hisoblanadi man e, bizni ko'rayotganlar agar moliyaviy savodxonlikni endi kirib kelayotganlar bilmoqchi bo'lganlar qiziqqanlar bo'lsa um, shu narsa maslahat bergan bo'lardim pulni agar jamg'arish funksiyasida hozir shu uyingizda pul saqlayotgan bo'lsangiz uni uh, qanaqadir boshqa ko'rinishda saqlash ham mumkin va birinchidan u riskni oldini oladi pul istalgan force major holat yonib ketishi mumkin suvga oqib ketishi mumkin uh, endi uh, or unaqa bo'lmasin no, uh, uh, yo'q u uh, hattoki u uh, tashqi haligi uh, jismoniy risklardan ham saqlaydi qo'pol qilib aytganda o'g'ri tushishi mumkin siz uyingizda yuz million pulingiz bor moshina olgani yig'yapsi izni uyingiz o'g'ri tushdi yuz million ketdi lekin siz o'sha pulni plastik kartaga saqlasangiz palolizni o'zingiz bilsangiz hech kim ololmaydi masalanda agar foizdan u odam endi boya aytilgandey foizdan voz kechmoqchi bo'lsa foizsiz qilib saqlasa ham bo'ladi yoki valyutada omonatga olib borib qo'ysa bo'ladi foizini olmaydigan omonatlar bor ha yoki endi bu bu endi albatta pul saqlovchini o'zini xohishlariga bog'liq bu agar shu narsani xohlasa biz boshida tushuntirish berdik banklar aslida ular o'ylaganchalik yomon muassasa emas bir nechta joyda yordam beryapti to'lovlarni o'tkazib beryapti boshqa ishlarida yordam beryapti elementar ishlarida shuning uchun bankka ishonish kerak va olib borib pulini qo'ysa hattoki o'sha juda ko'p ko'rinishlarda olib borsa bo'ladida xohlasa viza kartaga solib qo'ysin borib yana vis kartadan yechib olaveradi mayli valyuta kerak bo'lgan paytda boshqa ko'rinishlari bor shuning uchun man shu boyagi savolingizga umumiy qilib aytmoqchimanki naqdni kamaytirish kerak so xolos pul massasini markaziy bank o'zi nazorat qilib borib turaveradi ha va masalan undan ham oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam o'zimda misol bor masalan tasavvur qilaylik man o'sha o'n million so'mimni borib olib borib naqd pulni yostiqqa tagiga solib qo'ydim anchadan beri ishlatmayapman iqtisodiyot rivojlanyapti markaziy bank tarafidan qandaydir pul massasi inobatga olinganda haligi o'n millionni masalan anchadan beri paydo bo'lmagani uchun yonib ketgan bo'lishi mumkin yoki bo'ldi yo'q bo'lib ketdi deb o'ylashi mumkinda sal ko'proq keyin emissiya qiladi masalan naqd pulnida keyin birdaniga man yillar o'tib o'sha o'n millionni ham yana iqtisodiyotga tiqib yubordim ishlatib yubordim pul massasi qayerdandir yo'q bo'lgan joydan yana ko'payib qoldi siz hissa qo'shasiz ya'ni pulni aylanish e, jarayoniga uyda pul saqlash naqd pul saqlash e, doim xalaqit e, beradi mm. va pulni o'sha aylanishdan chiqib qolishiga rot bizda xalq tilida oborotdan chiqib qolish deydiku oaborotdan chiqib qolishiga doim naqd shaklda jamg'arish xalaq nima beraveradi yordam beraveradi shuning uchun umumiy qilib aytganda oborotdan pulni chiqarish kerak emas biz endi albatta tadbirkorlar yoki o'sha pulni harakatini to'liq to'g'ri tushunadiganlar buni yaxshi biladi ya'ni jamg'armani bunaqa no shaklda qilmasligini lekin afsuski ah, biz amaliyotda ko'p eshitamiz bor bu narsa o'sha qaysidir omillarga ham bog'liq bu narsa bu bo'yicha yana alohida gaplashsa bo'ladi baribir banklarga pul qo'ymaydi nazorat uh, Na, qilishdan qo'rqishadi yoki o'sha nazorat qilishdan biz pul man pulimni olib borib qo'ysam deydi yo ishonchi e, yo'q deydi endi yopilib de, ketadi deydi de, de, banklarga ishonch yo'q deydi de. aslida de, u omonatni masalan tiyin tiyinigacha davlatni o'sha omonatlarni kafolatlash fondida nima deydi shakl kafolatlanganligini davlat aholini omonatdagi pullarini tiyin tiyinigacha qaytarib berishni bo'yniga olganligini ko'pchilik bilmasligi mumkin to'g'ri banklar uni reklamalarida boshqasida ko'p aytadi lekin yana bu podkastdan foydalanib aytmoqchimanki omonatlarni kafolatlash fondi bor banklar unga pul o'tkazib turib fondda yig'ib turadi va amaliyotda biz ko'ryapmiz e, omonatlar aholini omonatlari qaytarib beriladi omonat shaklida qo'yilgan bo'lsa omonat shartnomasi bilan omonat daftarchasi bilan xohu onlayn bo'lsin xohu offlayn bo'lsin qo'yilgan e, bo'lsa hech qanaqa muammosiz pulini qaytarib oladi hmm, hmm. keyin ya'ni undan ham oddiyroq agarda davlat e, odamlarni pulini miqdorini ko'rib tursa u shunchaki holatni uh, kontrol qilishi osonroq bo'ladi ha va masalan inflyatsiyani yengish yoki kontrol qilish ham osonroq bo'ladi iqtisodiy qanaqadir jarayonlarni ham kontrol qilish osonroq bo'ladi shu o'shanga şu, uh, qaysidir payt uchun aholi uh, banklarga ishonib pulni berib qo'ysa haligi uh, nima deydi şu доверие nima bo'lardi ishonch paydo bo'lsa iqtisodiyot ham yaxshi ijobiy tar tarafga yo'nalib ketardi va hozir mana odamlar jamg'arma omonat deydida oldingi paytlarda mana hozir fintex o'zbekistonda o'zimizga bilinmaydi chunki o'zbekistonni ichida yashaymiz uh, mikro darajada ko'rinmaydi lekin makro darajada man o'ylashim bo'yicha qo'shnilarga qaraganda finteximz juda ham zo'r rivojlanyapti fintex bu mana oldin student paytimizda kontrakt to'lash uchun navbatda turar edik yoki masalan kommunalniy kommunal xizmatlarni to'lash uchun ham navbatda turar edik hozir shundoq klikdan to'lanadi hammasi hech kim hech qanaqa navbatda turmaydi va undan tashqari hattoki mana bank xizmatlarini ham man masalan bankka judayam kam borganman oxirgi uch yil mobaynida depozitni ham masalan telefondan ochaman kredit xohlasam ham telefondan olishim mumkin konvertatsiya qilsam ham telefondan qilaman va umuman mana shu navbatda turib tizimni jarayonlarni sekinlashtiradigan navbatlar yo'q bo'lib ketdi bu ham bir biriga bog'liq e, va odamlar tushunsa yaxshi bo'lardiki mana shu narsa ya'ni qulayliklar navbatda turishlar nega yo'q bo'lib ketgan chunki e, bank tizimi ishlayapti va bank odamlarni hayotiga kirib kelyapti va shu bilan birgalikda haligi hali hal, ekosistema dedingiz ekosistema nimaligini tushuntirib bersa yaxshi bo'lardi odamlarga eko tizim endi bog'lab tushuntirishga harakat qilaman hmm. umuman o'zi uh, banklar uh, jahon amaliyotida rivojlangan davlatlarda ham um, uh, o'sha klassik xizmatlardan sekin sekin voz kechib xizmatlarini ko'rsatish shaklini o'zgartirib boradi shu jumladan masalan o'zbekistonda ham um, bu juda zo'r holat yaxshi holat e'tirof etiladigan holat banklar ayrim chakana xizmatlarni onlayn ko'rsatishga o'tdi bu umuman mamlakatdagi raqamlashtirishga borayotgan endi bu tan olish kerak albatta e'tirof etilishi kerak mamlakatda raqamlashtirish oxirgi o'sha to'rt besh yilda juda juda jadallashgan masalan davlat xizmatlari ham raqamli ko'rinishda ko'rsatilyapti e, e, nima deydi oldingiday emas o'sha davlat xizmatlari markazlari tashkil qilindi onlayn o'sha portallar orqali qilinadi ko'p narsa shartnomalar onlayn olinyapti arizalar onlayn topshirilyapti bular hammasi shu barobarida bank tizimi ham shu oqimda hattoki bulardan oldinroq ham raqamlashtirishni boshlab yuborgan edi va hozirgacha ham yaxshi ko'rinishda taqdim etib kelyapti xizmatlarini raqamli xizmatlarini yaxshi misol keltirdingiz masalan o'sha hozir bank xizmatlarini asosiy bank xizmatlarini o'sha chakana bank xizmatlarini odamlar olishi mumkin bo'lgan bank xizmatlarini onlayn ko'rinishlari bor onlayn analoglari ya'ni bu hattoki o'sha plastik kartochka ochish plastik kartani hattoki virtual ko'rinishlari chiqib ketdi bu hozirgi bizda humoni virtuali ham bor mana kecha taqdim qilindi uzcardni virtuali chiqdi vizani virtuali bor ya'ni masterari virtual kartani fizik, fizik ko'rinishi bo'lmaydi lekin xuddi karta bordek raqami bo'ladi buni bemalol ishlatsa bo'ladi to'lovlarga bundan tashqari omonat ochish kredit olish ham yoki to'lovlarni istalgan to'lovlarni byudjetga to'lov bo'ladimi u kontrakt to'lovidan tortib kommunal to'lovlargacha boshqa har qanday to'lovlar joylardagi to'lovlar ha orada biroz uh, to'xtalish bo'ldi buni mm -hmm. to'xtalib o'tirmaymiz -hmm. lekin baribir uh, rivojlanish ilg'or texnologiyalardan foydalanish bo'ldi bu sohada uh, lekin bitta narsani tan olish kerak siz endi o'zingizni misol keltirdingiz man o'zim misol keltiraman lekin amaliyot baribir hali ham gapiryaptiki shu narsani hali ham o'sha klassik usulda banklarni o'ziga borib to'lov qilayotganlar bor bor va va hali ham kam emas demak biz siz biz va boshqalar hali ham targ'ibot qilishimiz kerak chunki to'g'ri uh, biz balki yosh kategoriyamiz shunga to'g'ri kelgandir yoki biz, biz uh, ilg'or yutuqlardan foydalanishga o'rgangandirmiz lekin bizda o'rta yoshlar bo'lishi mumkin o'rta yoshdan o'tganlar yoki shunchaki qiziqmaydiganlar ham yoki hattoki ishonchsizlik bildirib bankka boradiganlar bor man bir qiziq holatlarni bilaman bir raqamli bankni nimasi misol keltirgan edi raqamli omonat ochdik bir odam endi miqdorida biroz adashayotgan bo'lishi mumkin uch milliarddeganmidi o'shanda uch milliard pul ko'tarib kelibdi keyin naq naqd o'sha omonatga keyin shu pulni uyda saqlab o'tirganmi deydi desa yo'q palon bankda omonatda turguvdi olib keldim debdi o'sha bankda kartangiz bormi da bor kartaga tashlab olib kelsangiz bo'lardiku bu yo'l po'lda nimadir bo'lib qolishi mumkin riskku bu deb endi tanishi bo'lgan tushuntirsa qo'ysangchi man ishonmayman ma, unaqa narsalarga degan ya'ni qo'ysangchi man ishonmayman unaqa narsalarga jumlasiga asoslangan nima uh, UH, pozitsiya ya'ni shunaqa kayfiyat hali ham bor odamlarda ya'ni hattoki mani shunaqa tanishlarim bor endi baribir o'zidan misol keltiradi hamma foydalanishni biladi bemalol biladi ya'ni yo'q man borib omonatni o'zim qo'yaman deydi ya'ni onlayn omonat qo'ymayman hattoki onlayn omonatni foizi offlayn omonatga qaraganda jozibadorroq bo'lsa ham unisi yigirma bir foiz bunisi onlayn qo'ysa yigirma ikki foiz bo'lsa ham yo'q men borib qo'yaman to'lov to'lovni amalga oshirib yuborsang bo'ladi yo'q manga kvitansiya kerak ertaga <im> tekshirib kelsa elektrdan kelsa man kvitansiya to'lov ilovasini o'zida ham kvitansiyani saqlab olish funksiyasi borku desa ham <im> yo'q man qo'ysangchi ertaga baribir qog'oz yaxshida bu shu kayfiyatni yo'qotishga harakat qilish kerak masalan to'g'ri qaysidir keyslar keys deydi qaysidir voqealar bo'lgan bo'lishi mumkin kvitansiyasini qidirib topolmay qolgan bazadan yo'qolib ketgan u mingtadan bittadir o'n mingtadan bittadir lekin baribir o'sha to'lovni qabul qiluvchilarni o'zini isloh qilish kerak birinchi o'rinda ya'ni kvitansiya so'ramaydigan qilish kerak yoki o'sha holat bo'ladi onlayn to'lashiga rag'batlantirish masalan endi hozir bu narsaga ko'pchilik o'rgandi masalan universitetlar ham aytyapti qr chiqarib beryapti shartnomani o'ziga onlayn tarzda olingan shartnomada qr kod bilan to'lab yuoris mumkin yoki rekvizitn chiqarib beryapti masalan falon falon ilovalarda to'lashingiz mumkin deb ko'rsatib qo'yapti falon bank ilovalarida deb ya'ni to'lovni qabul qiluvchi byudjet tashkiloti bo'ladimi kommunal tashkilotmi boshqa davlat xizmatimi elementar masalan pasportni almashtirishga borganda yoki id karta olishga yoki to'lov haydovchilik guvohnomasiga shu davlat xizmati markazini o'zi aytish kerakki masalan siz onlayn to'lab olrishingiz mumkin marhamat ya'ni o'zi taklif qilsa odamlar sekin sekin o'rganib boraveradi va uydan turib qilishingiz qilish mumkinligini targ'ib qilsa endi hamma butun bizni suhbatimiz bor moliya savodxonlikga borib taqalaveradi moliyaviy savodxonlikni ko'p boy boshida ta'kidlangan gap odam qanchalik moliyaviy savodxon bo'lsa o'zi shunchalik qulay qilib foydalanaveradi xizmatlarni ya'ni o'zi yugurmaydi agar shu odam uh, onlayn to'lash imkoniyatini bilsa demak benzindan ikrom qiladi bankka borib yurmaydi hmm. o'sha ijtimoiy tarmoq faollaridan biri uh, misol keltirgan nurbek misol keltirgan edi bundan hatto o'sha ikki uch yil ikki yilcha bo'ldi soliq to'lagani soliq organiga borsam odam deydi man you know, to' bo'lib turibdi hamma ur yiqit soliq to'lagani borganlar chunki bizda bilasiz sroklari bor o'n beshinchi oktyabrgacha o'n beshinchi aprelgacha o'n beshinchi oktyabrgacha to'lamasa nima bo'ladi peniya yozishni boshlaydi o'n beshinchi oktyabrda borib qolgandim deydi o'n to'rtinchi oktabrda odam deydi soliq inspeksiyasini oldida hamma to'lashga harakat qilyapti deydi man deydi shunda kirdim deydi nimaga in kiritib t kiru payt kiritib to'lab yubordim deyapti ya'ni bank xizmatlari ra haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish boyagi fikrimiz o'ziga qulaylik yarataveradi hech u ishonch birinchi o'rinda va bilish bo'ldi ishonish kerak bo'ldi qulay bo'laveradi o'ziga ya'ni jami aytadigan bo'lsak umumiy qilib aytadigan bo'lsak ekotizim bu birinchidan Uh, mana shu xizmatlarni chiqaradiganlar tarafdan sharoit yaratib mm -hmm. berish mm -hmm. va mana shu xizmatlarni ishlatadiganlar tarafidan mana shu xizmatlarga bo'lgan ishonch eko tizimga man uzr ozgina to'xtalyapman eko tizimni ko'p eshityapmiz eko tizim mana qaysidir bank eko tizimni yaratyapti degan bizda eko tizim o'sha bankning u yoki bu xizmatini uh, sotish uchun uchunhali ko'proq mijozni um, ko'proq qamrab olishga harakat qilib boshqa yordamchi xizmatlarni joriy qilishi mm -hmm. masalan misol keltiramiz endi uh, o'zbekistonda misol keltirmaylik qo'shni uh, davlatlarda masalan mm -hmm. rossiyada zberdan misol keltiramiz mm -hmm. bir vaqtlar ko'pchilik biladi sber bank bo'lgan bu ya'ni u bank bo'lgan faqat klassik bank bo'lgan bank xizmatlarini ko'rsatgan lekin o'sha transformatsiya natijasida rivojlanish natijasida u bank tushunganki biz ekotizim qilishimiz kerak ekan chunki juda qamrovi katta butun rossiya bo'ylab tarqalgan kassalari bor boshqasi bor keyin ular sekin sekin yoniga hozirgi kunga shunaqa darajada u ekotizim qilib yuborganki ovqat ris yetkazib berish xizmati ber доставка musiqasi bor muzika deganlari bor u sug'urta bormi nima deydi boshqa moliyaviy xizmatlar bormi yetkazib berish ovqat nima deydi tovar oldi sotisi ya'ni marketplays deydi nima deydi onlayn do'kon onlayn do'koni bormi boshqasi bormi ya'ni juda ko'p keng turdagi odamni hayotiga keng miqyosda kirib borishga harakat qilish uchun qilingan hamma chora tadbirlar eko tizim deyiladi eko tizim masalan bizda ha endi mayli ochiqcha aytaveradigan bo'lsak ham ayrim banklar harakat qilyapti boshlashgan masalan o'sha uzumni eko tizimi banki bor ona banki ham bor kapital bank uh, marketi bor nasiyasi bor boshqasi harakat uh, qilyapti masalan tbc to'lov boshqa to'lov tizimi sekin integratsiya bo'lib to'lov uh, funksiyasini ham bajaradi kredit ham olai mana kecha shunaqa qilishibdi уе <caniser> u to'lov kirsangiz bemiga уже kredit olish turibdi уже to'lov bilan nimani bittaga bitta buket qilib berishni boshlaydi ertaga masalan tushunishim bo'yicha boshqa nimalar sekin yoniga qo'shiladi bemidagi narsalar yoki masalan o'sha adashmasam boshqa banklar ham harakat qiladi masalan hattoki o'sha o'zini yo'nalishidan kelib chiqib misol keltiradigan bo'lsak agrobank ham masalan bu boshqacharoq yo'nalishda eko tizimga misol bo'ladi ko'rdi mijozlarni tarkibini asosan qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanadiganlar ekan biz bularni bi tarbiyalashimiz kerak ertaga bular bizga potensial shu fermer ertaga klaster darajasiga chiqadi buni klaster darajsiga chiqarish uchun nima qilish kerak o'qitish kerak demak maktab ochamiz mm -hmm. bankni maktab ochishni biz yigirma yil oldin kimdir aytsa hattoki shu akro bank oldin paxtabank bo'lgan to'qson oltinchi yild tashkil topganto'qson yettinchi yil kimdir kelib bank raisiga siz bundan o'n besh yil o'tib o'n sakkiz yil o'tib maktab ham ochasiz do'kon ham ochasiz nima ham ochasiz marketpleys ham ochasiz desa ya'ni chakani o'zidaa marketplaysi bor yana nimadir universitet ham ochasiz hattoki desa kadr tayyorlaydigan ai joydami nima deyapsan bankmanu man deydi nima deganing bu sani bor yo'g'i bu, bu prognozing bizaga o'tmaydi deydida ya'ni lekin hozir shunaqa banklarni soft power ha shunaqa ya'ni bank o'zi uchun qulay bo'lgan istalgan sohaga kirib borishi mumkin albatta qonunchilik doirasida qonunchilik buzmagan holda talablar doirasida o'sha muassasani ochib o'ziga qulay mijozlarni yetkazib chiqadi mijozlarni ko'proq jalb qiladi o'ziga kadr tayyorlaydi kerak bo'lsa ya'ni eko tizim bu cheklanmagan tushuncha o'ziga bog'langan uh, muassasalarni bir birlashmasi shuning uchun umumiy ta'rif shunaqa mavzudan tashqari tomoshabinlarga murojaat agarda sigma podkast proyektini qo'llab quvvatlamoqchi bo'lib homiylik qilmoqchi bo'lsangiz video ostidagi telefon raqamga murojaat qilsangiz bo'ladi yoki telegram profilimizni ham qoldirib ketganmiz juda yam zo'r strategiya o'sha odamlarni majbur qilmasdan ularni o'zini xohishi bilan bank tizimiga jalb qilisheo tizim u ham ham eko tizim deyiladi va bundan uh, tashqarichi o'zi haldan beri o'tirguvdim uh, bitta savol bermoqchi edim hammaga uh, yaxshi uh, tushuntirish bo'lgan bo'lar edi mana humo kartalari paydo bo'lganku ohi bank tizimidan ya'ni eko tizimdan qochyapmiz mavzusidan mana humo kartasi paydo bo'lgandi bir payt o'sha paytda uzcard anchadan beri bor edi va atrofimda hech kim nega uzcard bor paytida xuddi shunaqa so'mni aylantiradigan humo kartasi paydo bo'ldi deb hayron bo'lishardi keyin masalan ishxonalarda ham odamlarga humo kartani tarqatishganda ba'zi birlar norozi bo'lishardi chunki eng boshida humoni hamma yoqda ham olmasdi esigizda bo'lsa shunga bitta oddiy tilda tushuntirib bersangiz zo'r bo'lardi nega uzcard borligida ham bor umumiyroq qilib aytishga harakat qilaman keling bunaqasiga boramiz tasavvur qiling himoya yo'q hozir ham himoya yo'q deb tasavvur qilsak nima bo'lardi baribir birinchi navbatda butun o'zbekistonni карточный biznes deydi karta biznesi bitta nimani atrofida to'planib qolardi ya'ni bu birinchi navbatda monopoliya bo'lardi o'zini o'zi bemalol o'sha tranzaksiyalarga narx belgilash masalan uzcard boya masalan kartadan bankomatdan pul yechsangiz bir foizku u yerda o'sha kartani emissiya qilgan to'lov tizimini komissiyasi o'tiradi o'shani mm. hisobidan ham ozgina shakllanadi xizmatlar yoki siz uh, masalan magazinga borib kartadan to'lasangiz o'sha to'lovingizdan komissiyani magazin to'laydi o'zi aslida mm. ma'lum bir miqdorda tranzaksiyadan to'lov to'laydi bularni hammasini o'sha to'lov tizimi belgilaydi bank bilan kelishgan holda hattoki kelishmagan holda desa ham bo'ladi endi tasavvur qiling raqobatchi yo'q raqobatchi yo'q bir o'zi daromad zo'r biladi bo'ldi ertadan pul yechishga mani o'zimga bir foiz berasan deydi bu degani bank endi ikki foiz qo'yishni boshlaydi chunki bir foizni уже uzcardga berish kerak bu birinchi eng katta uh, minus ya'ni monopoliya bo'ladi bu birinchi -e minus ikkinchisi ya'ni raqobat bo'lmaydi ikkinchisi raqobatni bo'lmaydi gapini davomi uh, kontaktsiz to'lovlar degan narsa bor bilsangiz uh, isl ko'pchilik ishlatish isl ko'chilik hayotiga bir bir kirib bordi ya'ni tekkizish orqali to'lov oldin yo'q edi humo tashkil topdi humoni birinchi kirmoqchi bozorga kirishdagi feshkasi shu bo'ldiki bizda kontaktsiz to'lov dedi hmm. ya'ni yangi texnologiyani olib kirish orqali raqobatchisini ham ya majbur qilyapti hozir endi uzcard ham nfci karta chiqarishga o'tgan ya'ni biladi hattoki o'sha hozir humoda nfc bilan bemalol to'lash mumkin karta to'lash mumkin bo'lmasa biladi yoki humoda kartani birdaniga chiqarish mumkin bir daqiqada karta unaqa emas edi raqobatchi o'zini ikkinchi raqobatchisini majbur qiladi rivojlantirishga bu ikkinchi sabab va uchinchi sabab yana bu birinchi ikkinchini davomi bitta bo'lib qolsa tasavvur qiling boya aytilgandek bitta tizimdagi uzilish сбой deydi ruschasiga yoki o'sha nosozlik deylik o'zbekchasiga bir tizimdagi nosozlik bo'ldi butun o'zbekistondagi odamlarni kartasi ishlamay qoladi ya'ni odamlar bo'ldi kartasidagi pulni boshqara olmay qoladi to'lov qilish kerak nimadir qilish kerak bo'lishi mumkin serverlarda yoki informatsiya texnologiyalar bilan bog'liq qanaqadir kamchiliklar bo'lishi mumkin ishlamay qolsa bo'ldi ishlat olmaydi hozir endi ikkita hozir masalan man siz ham shunaqa bo'lsangiz kerak ko'pchilik ham shunaqa bo'lsa kerak baribir ko'pchilikda faqat humo bor deb bo'lmaydi yoki faqat uzcard bor deb bo'lmaydi ko'pchilikda di uzcard ham himoya ham bor endi odamlar unisi ishlamaganda bunisini ishlatish funksiya funksiyasim funksiya deyilmaydi bu usulini bilishadi ya'ni unisida ham bunisida bo, ham сбой bo'lib qolishi mumkin bu сboy degan ruscha ya'ni uzilish texnik nosozlik kuzatilishi mumkin bu bor narsa masalan ishlamay qoldi bir kun yoki yarim kun biladi bo'ldi ishlamas ekan xabar berdi bo'ldi endi masalan uzcardt ishlamay qoldi humon ishlatib turamiz yoki humon ishlamay qoldi uzkard ishlatib turamiz degan odamlarga выбор deydi ruschasi tanlov berilyapti m n so'rayman ushu so'zni ko'p ishlatganim uchun tanlov beryapti e, xohlaganingdan xohlagan paytingda foydalan bu e, uchinchisi yana to'rtinchisi bu ham nima yana bir sababi e, e, chetga chiqishda ham ko'proq e, yangi texnologiyalardan foydalanib integratsiya kuchayib ketdi ya'ni integratsiya deyilmaydi qanaqadir e, birlashtir masalan humo chiqdi obe kartalarni chiqarishni boshladi ya'ni chet elda ham o'tadi bu yoqda ham buni masalan raqobatchi ko'rib turibdi raqobatchi ham chiqarishni boshladi raqobatchida mm -hmm -hmm. o'zi borda lekin yana uni rivojlantirishni boshladi ya'ni u bilyaptiki raqobatchi uh, kompaniya ham o'zini kartasini sotishga va o'sha tranzaksiyalaridan daromad olishga harakat qilyapti o'sha uh, majoziy qilib aytganda nonni kattaroq tishlashga bo'lagini olishga harakat qilyaptimi masalan bozordagi o'sha karta bozoridagi nimani non deb qaraydigan bo'lsak bu ikkinchisi ham berib qo'yishni xohlamaydi shuning uchun bu narsa o'zaro raqobat orqali baribir rivojlanishga olib keladi shuning uchun umumiy shu to'rtta sababni aytdim shu xumoni ishga tushirishni asosiy sababi shu edi ya'ni raqobatni rivojlantirib turib monopoliyaga o'ziga o'ziga xos monopoliyaga cheklov berib chek qo'yib rivojlantirishga olib borish va bu o'ylaymanki hozir shunga erishildi odamlar ishlatyapti man bir nechta uzcartimga qo'shimcha ravishda bir nechta xumona ishlatadigan bo'lib qoldim unisi ishlamasa bunisini ishlataman va ayrimlarda bunisida bor narsa unisida yo'q masalan kartalararo o'tkazmalarda qaysi biridadir qulayroq tekin bittasida pulli yoki birida boshqasi qulay yana nimadir qulay shuning uchun unisini bunisini o'zimga qulay tarzda ishlatibbom boraman va o'ylaymanki foydalanuvchilar ham shu taraflarini o'ylab sekin sekin kartalarni ko'paytirishi ham mumkin bunga cheklov yo'q oxirgi savol beraman keyin sekin sekin yakunlasa ham bo'ladi lekin hamma mavzularni baribir qamrab olmadik skorin qolib ketdi kredit qolib ketdi uni keyin sifar gaplashamiz kreditga alohida gaplashsa bo'ladi ha kreditga alohida gaplashamiz hali mana k kartalar borku şey ya'ni masalan man o'zimda kobaygin kartam bor ichida pul so'mda saqlanadi xohlasam o'zbekistondagi magazinga e borib so'mda to'layman shu karta bilan chet elga chiqib ketsam xuddi shu karta bilan to'laganimda dollar bilan to'lanadi bu viza karta lekin ichida so'm turadi a mana uzcardamiz yoki himoyamizni man mexanikasini uncha yaxshi bilmayman ular kobayjina aylanish ehtimoli bormi nima deb o'ylaysiz ularni kobayjinga aylangan shakli hozir bor ya'ni ya'ni aytmoqchisizki shunda shunchaki uzcard yoki humo kartani chet elga olib borib ishlatish mumkin bu amaliyotda уе qo'llanyapti adashmasam tbc humo ha tbc humo shunchaki o'zbekistondagi humo kartani borib gruziyaga ishlatish ishlatish imkoniyatini sinab ko'rdi deyilmaydi yo'lga qo'ydi ue ya'ni hozir bemalol adashmasam o'tgan hafta ham bir tanishim gruziyadan keldi o'zimiz yetib borolmayapmiz boshqa tanishlaryapti <laughs> lekin man ham niyat qilganman masalan borsam humoni ishlatib ko'raman bemalol uh, gruziyadagi Gu tbcni bankomatlarida bemalol ishlatish imkoniyatini yo'lga qo'ydi va ba humo o'sha ma'lumot berganida qirg'iziston bilan ham ish olib boryapmiz ularni to'lov mm -hmm. tizimi bilan deb to'g'ridan to'g'ri kartamizni chet elga olib chiqish imkoniyatini yo'lga qo'yyapti bu yo'lga qo'yilyapti lekin boya siz o'zingiz aytdingiz busiz ham shundoq ham karta kartada cheklov yo'q masalan humo visa uh, uzcard visa uzcard kart mastercar kart, humo mastercard unon payla bor ya'ni o'zbekistonda ham o'taveradi chet elda ham o'taveradi ya'ni o'sha to'lov tizimiga aylanib o'taveradigan karta bo'yicha juda imkoniyatlar bor undan ishlatissa bo'ladi lekin usiz ham to'g'ridan to'g'ri cobega to'g'ridan to'g'ri ishlatishga urinishlar muvaffaqiyatli urinishlar bor va mana shu yerda yana bitta eslatib o'tsak bo'ladi kobajin karta degan ajoyib narsa bor odamlar agarda pulini bankda saqlasa o'sha kartaga pulini tasha oladi va bemalol dollar olib chiqib ketmasdan hmm. naqd ko'rinishda kobajin kartasini so'mdan shundoq bemalol olib borib aylantirib ha ismoil aka kattakon rahmat vaqt ajratganingiz uchun juda yam o'zimga ham qiziqarli bo'ldi e, eski ishimni mazza qilib esladim mana sohani Uh, keyingi safar kelganingizda shu scoring kredit yana bir marta suhbatlashamiz deb degan umiddaman o'shanga mm -hmm. kattakon rahmat kelganingiz uchun rahmat sizlarga rahmat